Nexia 2 tiniq turibdi. Aka, yili necha ekan buni? 12. Assalomu alaykum. Yurgani qanaqa, aka? Alaykum. 280 ming bo'ldi. 280 ming bo'libdi. 12. Nechaga buni? 12 ekan, aka. 280 ming. Краска si qayerda, aka? Краска si. Toza. Hamma yo'g'i. Top toza. Top toza. Bu nechi edi motori? Motor nechi edi? Sons nimada? Gibrid. Sons gibrid. Sons gibrid. Qiziqqanlar. Nechi pul deyapsiz, aka? 56 qilyapti. 56 deyapsiz. Qilyapti. Ha, qilyapti bozor. Berganingiz yo'q. 56 ga berishmabdi. 5600 degan. Aka, nechi nomeringiz? 50lik. Xo'p, 50 lik. 107 107 80 84. 80 84. 1 2 so'm qo'shsa yuradi 56 ga. Qancha, aka? Sunnatiga o'tib beraman. Nechi pul deyapsiz? 6000. 6000 deyapsiz. Sunnatiga o'tib berishar ekan, 6000 deyishyapti. Ha, sabvufirlari ham bor. Pult multlari ham bor. Yaxshimi ovozi? Omon qo'yib yuboryapsiz. O'zim ham eshitmay qolyapman o'zimni. Mana pul, aka. Necha degani u? Bu bilmayman. Izikar. Nechi degan bo'lsa. 9 mi? Shunaqada. Bular zo'r mashina. Kami 6000 kami bor. Ya bo'ldi, aka. Qani, orqani ham bitta ko'rib qo'yaveraylikchi. Ha, ochib qo'yibdi ekan. Ye he. Yorvorjon. Qiziqqanlar bo'lsa.